madaniyatlar kurashi haqiqatdir jang maydonida qo'shinlar bir bir bilan to'qnashayotganida ular aslida bir bir bilan jang qilayotgan shaxslardan iborat bo'lmaydilar balki ular bir biri bilan to'qnashayotgan sivilizatsiyalar prinsiplar g'oyalar xulq atvorlar aqidalar va mafkuralardir bu kurashda alloh bu madaniyatlarning qay biri kuchliroq fasilatliroq ma'rifatliroq va mehrliroq bir inson zotini barpo eta olishini sinovdan o'tkazadi musulmonlar badrda uhudda Xandaqda, tabukda qodisiyada va yarmukda arab yarim orolidagi mushriklar rum va fors askarlari bilan jangga kirgan vaqtlarida jasoratlarini namoyish qilishni istagan shunchaki otliqlar emas edilar balki ular bir risolatning elchilari va yangi bir madaniyatning namoyondalari edilar ular xalqlarga tavhid asoslarini inson huquqlarini ilmning muqaddasligini hurriyat mash'alasini maslahat ila ish tutish prinsipini va go'zal axloqlarni olib bordilar Dar haqiqat, rumni va forslarni mag'lub etib rum hamda fors madaniyatini yiqitdilar chunki bu ikki madaniyat kuch hukmronligi qurol yaroq ustunligi va ichi bo'shlar va shafqatsiz qalblar ustida porlab turuvchi tojlardan o'zga narsa emas edi bir paytlar kristofer kolom bundan besh yuz yil oldin miltiq va porxlari bilan qolaversa yevropa insoniga xos bo'lgan qabiqlik pastkashlik va ta'magirlikning barcha turlari bilan qurollangan holda amerika sohillariga qadam qo'yganda, undan so'ngra esa uning ortidan ispaniya portugaliya gollandiya angliya va fransiyadan tashrif buyurgan turli ranglardagi mustamlakachi bosqinchi qo'shinlar missionerlar tijoratchilar oltin qidiruvchilar va sargu zashtparastlar to'lqini amerika qit'asiga qadam qo'yganda, mazkur davrda mayalar inklar va atstekt madaniyatlari bostirib kelgan bu kelginda madaniyat to'lqinlari qarshisida oyoqda qola olmadi chunki bu madaniyatlar ibtidoiy butparast jamiyatlardan iborat edi bu to'qnashuvlarda mash'um materializm undan da mash'umroq boshqa bir materializm ustidan g'olib bo'ldi va g'olib madaniyat vakillari mag'lub madaniyatning nasllari bo'lgani qizil tanli hindularni amerika qit'asidan yo'q qilib yubordi bugun g'arb o'z madaniyatining eng gullagan nuqtasiga erishgan vaziyatda bugun u moddiy bilimning taxtiga chordona qurib olgan atom quvvatiga ega oyga qarab yo'l olgan va raketalari sun'iy yo'ldoshlari va fazo kemalari bilan samoda kezib yuribdi Uliklarning yuragini tiriklarga o'rnatmoqda genetika muhandisligi orqali yangi turdagi nabodotlar va hayvonlar yaratmoqda quyosh nurlaridan elektr energiyasi olmoqda butun boshli ensiklopediyalarni bir pochta markasi hajmidagi kompyuter xotiralarida saqlamoqda to'g'onlar tunnellar va okeandagi turli tarqoq orol bo'ylab yuzlab kilometrli ko'priklar barpo qilmoqda fransiya va angliya orasidagi okean ostidan lamansh tunneli nomli butun boshli bir shaharcha qazib o'tkazmoqda o'zini himoya qilish uchun katta katta harbiy va iqtisodiy blok va ittifoqlarga birlashmoqda boshqa tarafda esa zaiflikning cho'qqisiga chiqqan uni hayotda tutib turuvchi faktorlarning aksarini yo'qotgan o'zaro o'z oralarida parcha parcha bo'lib bo'linib qolgan va g'arbning gijg'ijlovi bilan bir biriga qarshi jang qilishga kirishib ketgan bir madaniyat bu nochor jamiyat o'tmishdagi shonli musulmonlarning bugunga kelib qolgan qoldiqlaridir bu zaif madaniyat o'tmishdagi shonli madaniyatning bugungi qolgan qoldig'idir kulging keladi tishiga qadar qurollangan g'arb super davlatlari bo'lgan amerika angliya va yevropa islom fundamentalizmidan qo'rqishlarini va shunga ko'ra yaqinlashib kelayotgan islomiy tajovuzga qarshi ming bir hozirlik planlarini ishlab chiqayotganlarini aytmoqdalar ajabo ular qaysi islomiy hujum haqida so'z yuritmoqdalar aksar musulmon davlatlarning qo'li qars kishanlari bilan kishanlangan bo'lsa bug'doyiniyu qurolini g'arbning o'zidan tilanchilik qilib olayotgan bo'lsa bu davlatlarning xalqlari kiyayotgan liboslar g'arbdan keltirilgan uyda iste'mol qilayotgan barcha anjomlari telefondan tortib televizorgacha faksdan tortib kompyutergacha minayotgan mashinasidan tortib uni minadigan samolyotga qadar olib borib qo'yadigan poyezdlargacha g'arbda ishlab chiqarilgan bo'lsa hatto maykasi va ichki liboslari ham g'arbdan keltirilgan ularning ichidagi yetishib chiqayotgan nasllardan nimani yoqtirasan deb so'rasangiz sizga futbolni Michael Jacksonni, madonnani deya javob beradi bu nasllar zotan tug'ilgan kunidan beri mag'lubdirlar beshikdan boshlab g'arb madaniyati bilan emizish asosida o'stirilgan bu nasllar o'zligini yo'qotib bo'lganlar yevropaga hujum qilish haqida o'ylayotgan biron bir musulmon davlat mavjud emas pistirmada g'arbni poylab turgan hech bir islomiy qo'shin yo'q bugun islom olami o'zida qolgan bor kuch quvvati bilan o'zini faqirlikdan va ochlikdan qutqarish ruhini va o'zligini qatl qilib borayotgan madaniy mustamlakadan o'zini ozod etish va ilklarga qadar sizib kirgan axloqiy ifloslikdan o'zini qutqarish uchun jon chekib kurashmoqda bugun musulmonlikni da'vo qilguvchi kimsalar o'z to'dalarigina haqiqiy musulmonu boshqalar esa kofir deya gumon qilgan holida bir birini o'ldirmoqdalar bu bechoralar qanday qilib taraqqiyotning cho'qqisidagi g'arbga hujum qila olsinlar biroq g'arb uchun hozirlangan haqiqiy qonli hikoya hali oldinda tarix tasodiflarga boy ruslar ya'ni sovetlar hech bir urushsiz oyoq ustida turgan hollarda halok bo'ldilar holbuki yelkalariga yer kurrasini bir necha marotaba parchalab yuborishga yetadigan darajada ko'p miqdordagi atom bombalarini yuklab olgan edilar bu ularni qutqara oldimi g'aroyib kemalari bo'lgan mir fazoda kezib yurgan edi u bugungacha fazoni kezmoqda tez orada bu buyuk g'arb ham ayni xastalik bilan qulaydi musulmonlar unga bir dona o'q otmasidan qulaydi tez orada o'z ichidan halokatga uchraydi bu safar u ismi turli bo'lgan bir xastalik bilan halok bo'ladi dabdaba hashamat kengchilik to'qchilik bukib yeyish shahvatlarning quliga aylanish va lazzatlarga g'arq bo'lish kabi turli nomlar bilan nomlanuvchi bir xastalik bu safar mikrobning ismi ishsizlik giyohvand moddalar tizimli jinoyatlar mafiya tijoriy muvozanatning yetishmasligi yan dollar mark va frank orasidagi kurash bozorning kasodi va hatto aqlni ham qo'shib ruhiyatni yeb bitiruvchi materializmdir tez orada to'kin sochinlikka o'rgangan har qanday madaniyatning odat kabi bu madaniyatda ham axloqsizlik turlari gullab yashnaydi zero zo'ravonlikka asoslangan kino sanoati behudalik va ermakka asoslangan teatr sanoati buzuqchilikka chorlovchi qo'shiq sanoati va aqliy noqislik va tushkunlikni keltirib chiqaruvchi faxsh romanlardan iborat bo'lgan bu axloqiy inqirozning ilk darakchilarini ko'rib turibmiz g'arbni halokatga keltiruvchi bu mikroblarning eng yomoni esa har bir narsaga hatto yaratuvchiga uning qonun va odatlariga qarshi darajasini keltirib chiqaruvchi kuch qudrat takabburligidir bu mikrob natijasida ularni anormal jinsiy hayotni qonuniylashtirilayotganini erkakni erkak bilan ayolni esa ayol bilan nikohlanishini tantanavor shaklda nishonlayotganlarini ko'rmoqdamiz ular bu ishlari bilan go'yo ularni yerni obod maskan qilib bergan yaratuvchining hikmatiga qarshi tillarni chiqarayotgandek bunday pushsiz nikoh ila yer yuzini harob qilishga urinayotgandek bu pushsizlikni tantanavor shaklda nishonlab bir birlarini bir tubanlik bilan muborakbod etayotgandiklar bu safar o'lim ularga o'z ichilaridan keladi ha bu safar o'lim haddan ortiq lazzatlanish oqibatida teshilib yirtilgan va bir bo'shliqqa aylanib qolgan badanlari ichidan keladi qanday shaklda va qachon kelishini men bilmayman ehtimol butun yer yuzini qoplaydigan bir zulmdan dahshatli bir isrofdan va halokatga ag'diruvchi bir g'aflatdan so'ng kelar bizlarning ichimizdan umri uzun bo'lganlar balki bu nihoyani ko'rarlar balki ularning farzandlari ko'rar ehtimolki nabiralari ko'rar ammo bizlar va bizlarning holimizga kelsak bizlar bugun yetib kelgan jarlik tubidan chuqurroq boshqa bir tublik mavjud emas oldinda bizlarni yaqinlashib kelayotgan bir uyg'onish kutmoqda bu safargi uyg'onish shakli emas chinakam uyg'onish bo'ladi bizlar buning urug'larini qadamoqdamiz uning nihollarini o'tkazmoqdamiz umidsizlikka tushmaymiz zero allohning rahmatdan yo'lini yo'qotganlar va nodonlargina umidsiz bo'ladilar allohning odatlaridan biri undan uzoqlashgan mo'min qullariga lutfi yordami ila yaqinlashmog'i va ularga o'z fazli va ne'matlarini eslatmog'idir toki g'aflatga tushmasinlar va mag'rurlik ularni ko'r qilib qo'ymasligi uchun aks holda ular o'zimiz o'z uz qudratimiz ila oyoqqa turdik o'zimiz o'z uz kuchimiz ila uyg'ondik deb o'ylab qoladilar alloh esa ularga aksincha xorlikdan so'ng men sizlarni ko'tardim qoqilganingizdan so'ng men sizlarni oyoqqa turg'azdim deydi garchi hodisalarning zohiri buning aksini so'ylasa-da, bu dunyodagi shiriksiz yagona hukmdor allohdir faqat alloh darajalarni tushiradi faqat u maqomlarni yuksaltiradi g'oliblarni faqat u g'olib qiladi va mag'lublarni ham faqatgina u mag'lub etadi o'z payg'ambariga qur'onda otgan vaqtingda sen otmading balki Alloh otdi deb aytmadimi holbuki zohirga qaraganda o'qni otgan zot payg'ambar sollallohu alayhi va sallam edilar ayni shu oyatda alloh badr jangchilariga ularni siz o'ldirmadingiz biroq alloh ularni o'ldirdi deb marhamat qildi holbuki zohirga qaraganda mushriklarni o'ldirganlar sahobalar edi Ava yana alloh barcha asrlardagi olimlarga xitob qilib shunday dedi bilmagan narsalaringizni sizlarga o'rgatganidek allohni zikr qilingiz holbuki zohirga qaraganda kechalari uxlamay kunduzlari tinmay o'zlarini olim qilib yetishtirganlar ulamolarning o'zlaridir demak asl bajaruvchi va qiluvchi allohdir kimdir aytishi yoxud kimdir so'rashi mumkin unday bo'lsa biz yuqorida aytgan madaniyatlar kurashi nima bo'ladi men unga aytamanki madaniyatlar alloh yaratgan sabablardir hodisalar uning hikmati va qonunlari ila joriy bo'lgan narsalardir bizlar barchamiz allohning so'zlari ya'ni hukmlari va qarorlarimiz xolos masih alayhissalom allohning so'zi bo'lmaganmidi yahyo alayhissalom ham xuddi shunday edilar demak men sen biz va butun maxluqot xuddi shu kabidir allohning irodasi bilan yashaymiz uning irodasi bilan jang qilamiz u bilan nafas olamiz u bilan tirik turamiz bajaradigan ishlarimizni u bilangina bajara olamiz jon berar chog'imizda u bilan jon beramiz va qayta tiriltirilgan vaqtimizda ham faqat u bilan tirilamiz avvalu oxirida ish allohniki bo'lsa u holda bizning rolimiz nimadan iborat deya so'ragan kimsaga javoban aytamanki bizning rolimiz bunga chidamog'imiz ko'tarmog'imiz va sabr matonat ko'rsatmog'imizdir haqiqatning bizdagi tajallisiga sabr qilmog'imizdir g'alabaga haqli bo'lgan g'alaba qiladi mag'lubiyatga loyiq bo'lgan esa mag'lub bo'ladi bizning vazifamiz loyiq bo'lgan holimizga chidash e'tirof va allohning bu qonuniga taslim bo'lishdir unday bo'lsa ya'ni allohning bizga yozgan taqdirga taslim bo'lish va chidashdan boshqa chora yo'q bo'lsa bizning ixtiyorimiz hurriyatimiz tanlash huquqimiz qayerda qoladi deya so'ragan kimsaga aytamanki bizlar to'la to'kis o'z hurriyatimiz bilan tanlaymiz tanlaganimizda ham aynan alloh bizga yozgan taqdirni tanlaymiz bu bilan hech qachon uning taqdiri haqiqati bizni hurriyatimiz haqiqatiga zid kelmaydi chunki u yozgan taqdirning mohiyati oldindan majburan belgilab yozib qo'yish emasdir balki taqdir allohning oldindan bilishidir parvardigori olamning ilmi barcha narsalarni qamrab olgandir shunday ekan u bizlar kelajakda o'z ixtiyorimiz bilan nimalarni tanlashimizni oldindan bilgan qudratini va ilmining cheksizligini namoyish etish uchun buni taqdir deb ataluvchi kitobga bitib qo'ygandir allohning ilmi hech qachon xato qilmaydi va adashmaydi shuning uchun ham qadar o'zgarmaydi bunga dalilingiz va guvohingiz nima deb so'ragan kimsaga aytamanki hujjatim aql va qur'ondir guvohim esa tarix va sizlarni aqlingizni rom es hushingizni maftun qilib boshingizni aylantirib qo'ygan bu gullagan g'arb madaniyatining boshiga kelajak kunlardir barchangiz bir bo'lib so'raysizlar xo'sh uning boshiga nimalar kelar ekan men aytamanki uning boshiga kelajak kunlarni allaqachon qalam bitib qo'ygandir dar haqiqat zulmlar doimo zolimlarni mag'lubiyatga loyiq qilgan va shunday bo'lib qoladi biroq qachon qayerda va qay tarzda halok bo'lishi allohning sirlaridandir faqat uning o'zigina muhlatlarni belgilaydi va ajallarni tayin qiladi aytingchi od va samud qabilasi va o'xshashi bo'lmagan eram bog'lari qani rum fors tatar va vandallar qani qani natsist germaniyasi qana fashist italiya quyoshi botmas angliya imperiyasi qana, atlants madaniyati yunon madaniyati va Firavonlar hazorasi qayerda qoldi ba'zilari bugun dengiz qa'rida ba'zilari esa tuproq ostida va yana boshqa ba'zilari esa kitoblar orasida qoldi yana qaysilaridir esa shunchaki og'izdagi afsonalar bu allohning o'zgarmas qonunlaridir hech kim ularni o'zgartirish va yoxud burib yuborish qudratiga ega emas shunday ekan har birimiz allohning sunnatlari ichida u orqaligina g'olib bo'lishimiz mumkin bo'lgan qonunlarni o'rganaylik albatta allohning sunnatlarini hech bir kimsa aslo o'zgartira olmaydi inson bu sunnatdagi g'alaba shartlariga mos bo'lishi uchun faqat o'z nafsinigina o'zgartira oladi ayblarga qarshi kurasha oladi va xatolarni isloh qila oladi bizlar musulmonlar o'laroq nafsimizning ayblaridan uni yaratgan zotining yordami va sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz oyatini mahkam tutish bilangina qutula olishimizga iymon keltirganmiz shubhasizki nafs bilan bo'ladigan ichki kurashda g'olib bo'lmasdan turib hech bir jangda g'olib bo'la olmaymiz bundan o'zga har qanday gap quruq shiyorlar va safsatadan o'zga narsa emasdir doktor mustafo mahmud